Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir bizda qiziqarli clinical case haqida ma'lumot bermoqchiman. Bemor Mahmad Rasulov bizaga 1 yil oldin kuchli bosh aylanishi sindromi bilan murojaat qilib kelishgan. Bemorning tekshiruvlar davomida uyqu arteriyalarida ikki tomonlama torayish hamda umurtqa arteriyalarining chap tomonida kritik torayish aniqlangan. Bemorimizga birinchi etapda chap umurtqa arteriyalarini muvaffaqiyatli stentlash amaliyoti bajardik. Bemorda simptomlari bartaraf bo'ldi. Ikkinchi etapda o'ng ichki uyqu arteriyalarida aterosklerotik blyashkalarni olib tashlash amaliyotini muvaffaqiyatli bajardik va uchinchi hozir bizga yana qaytib murojaat qilishdi. Chap ichki uyqu arteriyalarida 68-70% stenoz aniqlanib turibdi va buni biz ochiq usulda aterosklerozni olib tashlash amaliyotini rejalashtirmoqdamiz va hozir shu bemorimiz haqida o'zlaridan fikrlarini eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli doktor bolalar. Mana men kelganimga mana 2 kun bo'ldi. Oldin ham bir davolanib ketdim, 2 marta operatsiya bo'ldi. 3-marta operatsiyaga ham keldim. Xudoga shukr. Begzod Boboyev degan doktor bor ekan. Yaxshi davolaydi, yaxshi tartiblar hammasi joy-joyida. Xonalar ham zo'r, ovqatlari ham, sharoitlar ham hammasi yaxshi.